Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalidan Mamadiyor Muxtorov bo'laman. To'rtta savolim bor, barchasi bir-biriga bog'liq bo'lgan savollar. Jamoat transportlaridan tushayotgan tushumlar xarajatlarni qoplayaptimi? Ya'ni zarardami, foydadami? Yo'l haqi 2021 yilda oshadimi yoki oshmaydimi? Keyin ko'ramiz, qog'oz chiptalarni olishda ko'plab navbat ko'plab ko'payib ketayotganini ham kuzatib boryapmiz. Va oxirgi savolim, kassalarni faqat bittasi ishlayotgani haqida ham bir o'zlaringizni ma'lumot va munosabatlaringizni bildirsangiz. Rahmat. Metrodagi kassalarda mana shunday. Ruxsat bersangiz. Marhamat, Anvar aka, bu savolga. Endi bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Yo'nalishlarimiz rentabel yo'nalishlar bor, norentabel yo'nalishlar bor va rentabellik past bo'lgan yo'nalishlarimiz bor. O'shandan kelib chiqib, asosan norentabel yo'nalishlar bu avtobus yo'nalishlari hisoblanadi. Ular belgilangan tarif asosida olib tashib yo'lovchilarni tashiydi, 1400 so'm tashkil qiladi. Ularda bugungi kunda 2000 so'mga yaqin xarajat. Ularda o'sha o'rtadagi tafovuti 600 so'mni tashkil qiladi. O'sha zararni ishlashi. Endi yo'nalishli taksilarimiz ularni nima deydi? Yo'l haqqi tarifi qat'iy belgilanmagan. Shu sababli ular rentabel deb hisoblanadi. Endi bizda yangi tizimda biz aytib o'tish esimiz unutibmiz. Bizda pul sistema degan bir tashkil tizimi joriy qilmoqchi biz. Bunda jamg'arma tashkil etiladi. Ushbu jamg'armaga transport sohasidan tushadigan barcha daromadlar, tushumlar tushadi. O'shadan keyin tashuvchilarga belgilanib bo'lib beriladi. Endi biz hozirgi kunda bizda tashuvchilardan bo'layotgan davlatni hamda tashuvchi munosabati zarari kelib chiqishidan zarardan kelib chiqqan holda davlat tomonidan qoplanib beriladi. Zararda. Endi yangi tizim bu bajarilgan ish hajmi bo'yicha bizda misol qilib aytaman, Toshkent shahrida katta sig'imli avtobuslar yo'nalishlari 100% davlatni korxonalari. Chunki xususiy sektor bunga bir jozibadorligi yo qiziqishi yo'q, bunga kirayotgani yo'q. Hozir xususiy sektor 100% faqatgina yo'nalishli taksi, ya'ni o'zimizda aytgandek mikroavtobuslarda ishlayapti. Endi yangi tizim tashkil etilyapti, taklif qilinyapti. Yangi tizimda o'sha ishbay, ya'ni bajarilgan ish hajmidan kelib chiqib, tashuvchiga to'lovlarni amalga oshirish. Bunda o'sha sog'lom raqobat muhitini yaratib, o'sha tenderda 1 kilometri ma'lum bir qiymatini belgilab, o'sha qiymat asosida ma'lum bir ko'rsatkichlar talablar bo'ladi, bajargan holda o'sha to'lovni amalga oshirish. Bunda davlat korxonasi bo'ladimi, xususiy korxona bo'ladimi, u ishtirok etish imkoniyati bo'ladi va bajarilgan ishiga qarab pul oladi. Buni natijasida biz nimaga erishamiz? Biz erishamizki, o'sha transport vositalarini o'z vaqtida yengillanib borilishi hamda o'sha sog'lom muhitda raqobat muhitini yaratgandan keyin transportni yo'lovchilarga bo'lgan qulayligi va ko'rsatilayotgan xizmatni sifatini oshirishga erishamiz. Endi keyingi savollariga. Keyingi savollari bu narx oshadimi? Narx oshishi masalasi bu biz yil yakuni bo'yicha ko'rib chiqiladi va buni Moliya vazirligi bilan kelishilgan holda biz taklif kiritib, shu O'zbekiston Respublikasining 21 yilga o'sha rejalashtirilayotgan byudjetida parametrlarni ko'rib chiqilib, o'shandan kelib chiqib, u oshadimi, yo'mi belgilanadi. Bugungi kunda men uni nima deydi, aytib, ertaga 1 apreldan oshadi deb degan aniq aytolmayman. Rahmat. Metro kassalaridagi navbat va kassalari metro kassadagi navbat bu bizda hozirgi kunda o'sha QR biletlar bu yo'lovchilarimizni transport kartiga biz shu ommaviy axborot vositalari orqali ham jalb qilamiz, shu transport kartadan ko'proq foydalanish. Yo'lovchilarimizni shu QR kod biletdan ko'proq hozirgi kunda foydalanyapti. Lekin shuni kamaytirish uchun biz tavsiya qilardik, transport kartalarini sotib olib, har kuni shu QR biletni olish kerak emas. Undan tashqari o'sha yo'lovchilarimizga qulaylik yaratish maqsadida biz vestibyullarda infokiosk, ya'ni bankomatlarning infokioskini joylashtiryapmiz. U yerda samoobsluzhniye, o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish infokioskalari qo'yilyapti. Unda ham QR bilet sotib olish imkoniyatingiz bo'ladi. Hamda bugungi kunda biz metropolitenda Click va PayMe orqali ham QR bilet sotib olib, o'sha smartfon, telefon orqali to'lovni amalga oshirib o'tishingiz mumkin.